99 minglik do'konimizga, go'zallarim, sizlar kutgan va kutmagan yangi kolleksiyada ko'ylaklarimiz keldi. Homilador hamda muslima opa singillarimiz uchun mana shu образный bo'lgan ko'ylaklarimizni, go'zallarim, sizlar uchun to'rt xil расцветка sidan olib kelib qo'ydik. Bu ko'ylagimizni sizlarga alohida ko'rsatmasam, go'zallarim, aniq siqilib qolaman. Qaranglar, ustida баска li nimchasi bor, oldida shunaqa вышивка lar bor, ichida esa shunaqa ko'ylagi bor. Qizlar, плиссировка qilib ishlangan, materiali yumshoqqina shifon. Bularni ham ikki xil расцветка sini sizlar uchun 99 minglik do'konimizga olib kelib qo'ydik. Qizlar, mana bu 99 minglik ko'ylagimizni qaysi rangini olsamikin, a? Shunda kommentariyaga yozib qoldiringlar. Labbay, kenayi. A, баска li серый ko'ylagimizami? Voy, keldi, keldi. 38 dan 44 gacha размер i bor. A, bo'ldi, bo'ldi, tez kelib olib ketmasangiz, bilasiz, buni xaridori ko'p. Qizlar, eshitdinglarmi? Уже заклад berib qo'yishibdi. Xullas, qizlarjonlar, qolgan fasonlarni sizlarga bittadan mana shunaqa qilib ko'rsataman. Oralarida shifonlilari ham bor. Qizlarjonlar, размер lari 38 dan 44 gacha bo'lgan ko'ylaklarni ko'rsatyapman. Расцветка larini go'zalligini qaranglar. Fasonlari bularniki ham juda ham chiroyli. Qizlar, mana hozirgi havolarda ham maza qilib kiysanglar bo'ladi. Mana баска ni qaranglar, go'zalligini. To'g'risi, o'zim баска ni ko'p kiyganim uchun, ya'ni баска li ko'ylak ko'p kiyganim uchun o'zimga ham.